I'm an albatross. adabga chaqirib turasiz. Va ta'allam bilhamdulillah. Alhamdulillah bilan alamlan bunday. Bir og'riq bu nima bo'lsa qiynalasiz, shunda alhamdulillah bilan nima qiling? Va ta'ajjab bi subhanalloh. Bir narsa hayron qilsan subhanalloh deb hayron qoling. Va farah bi salati ala rasul. Xursand bo'lganingiz Allohumma salli ala Muhammad. Salavat bilan xursand bo'ling. Va hzun inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Qayg'i qapa yomon xabar eshitganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un bilan xafa bo'ling. Va aksir sam'a aynaka bima sha'a Alloh tabarakalloh. Ko'zingizni bir narsaga bunday nima qilganda nazar bo'lib qolmasin, boshqa bo'lmasin deganda doim mashaalloh tabarakalloh deb ko'z bilan qarang. Ko'zingizni uvini demasi, zaharini subhanalloh mashaalloh tabarakalloh bilan yo'qolib turing. Va abda bismillah. Har narsani boshlaganda ne? Bismillah bilan boshla. Vaqtim bihamdillah. Bitirishni doim alhamdulillah bilan bitiraman. As'alallohu yarda anni va akum. Alloh sizlardan menda rozi bo'lsin. Falaysa ba'du ridolloh illa al-janna. Alloh bizdan rozi bo'lgandan keyin, rozi Allohning roziligidan keyin beshdan boshqa hech narsa yo'q. Inshaalloh. Al-an anta muttasil. Hozir eshitdingiz, boshqalarga yo'nating. Rahmat. Men shularni yo'natib turadim.